Ulug' Tengri tiloti bilan Orena xalqaro radiosining hurmatli tamoshachilar assalomu alaykum. Yarim soatlik Saman dasturiga xush kelibsizlar. Barnomamizning birinchi bo'limini mana bu guzarishlan boshlaymiz. Turkiyalik Navoiy shunos olimning Alisher Navoiy otli kitobi yaqinda Kobulda nashr etildi. Ushbu kitobning taqdim marosimi Madaniyat vazirligining talorida o'tkazildi. Mazkur yig'inda tilshunos va yozuvchi doktor Muhammad Olim Labib so'zga chiqib, hozirgi vaziyati Afg'oniston o'zbeklari uchun kitob chop qilish madaniyati rivojlanishi muhimligini tilga oldi. Turkiyalik navoiyshunos olimning Alisher Navoiy otli kitobi yaqinda Kobulda nashr etildi. Ushbu kitobning taqdim marosimi Madaniyat vazirligi talorida o'tkazildi. Mazkur yig'inda tilshunos va yozuvchi doktor Muhammad Olim Labib so'zga chiqib, hozirgi vaziyatda Afg'oniston o'zbeklari uchun kitob chop qilish madaniyat rivojlanishi muhimligini tilga oldi. O'zbek tilida avvalan ushbu kitob chop qilishning o'zi ko'p bir katta muhim va foydali bir faoliyat. Uning uchun Alisher Navoiy unvonli kitobining chop etilishi, buni yosh gazetachi yo jurnalistimiz Muhammad Hasan To'lqin tomonidan tayyorlanib kiril alifbosidan bizning qo'llaydiganimiz arab alifbosiga yangi imlo, yangi tarz, yangi alifbo va yangi imloda yozilib chop etilishi va kitobxonlar ommasiga taqdim etilishi, bu juda bir katta va muhim hodisa. O'zbek tilshunos ustod Azizulloh Orol o'z so'zlarida Alisher Navoiy kitobi ahamiyati ustida to'xtalib, ushbu kitobni navoiyshunoslik sohasidagi kichik bir doiratul ma'rif dedi. Kitobda hech qanday kamchilik yo'q. Alisher Navoiy o'zi bir institut, bir kitobxona. Ammo Alisher Navoiy deb nomlangan mana bu kichkina bir asar, bu bir mini kitobxona. Shu buyuk institutni deylik 4 yilda bir mahassil tamomlasa, mini kitobxonani yo institutni 4 oyda tamomlaydi. Shuning uchun shunchalik arzish va qiymatga ega bu kitob. Kitob juda sodda tilga yozilgan. Buni uchun men Hasan To'lqinga haqiqatan o'z tashakkurlarimni va minnatdorchiliklarimni izhor etaman. Men buni kiril alifbosidagi nusxasini o'qimaganman, ammo bu fors arab alifbosi asosidagi bu nusxani men hozirga qadar yozilgan shu o'zbek tilida biz alifbomizda yozilgan kitoblarni hech qaysini bunday ravon o'qa bilgan emasman. Shu darajada ravon va sodda yozilgan. Albatta bu shu alifboni o'zgartiruvchini zahmati ham bu yerda sezilib turibdi. Janobi Orol shuningdek afg'onistonlik o'zbeklar jamoasida kitob o'qish madaniyati rivojlanishi zarurati ustida alohida ta'kidladi. Biz kitob yozamiz. Taqdimot marosimini o'tkazamiz. Ammo kitob o'qish madaniyati qaysi darajada bizda? Bu kitobga zahmat chekkanni, chekkan odamni zahmatini siz o'qish davomida his qilishingiz mumkin. Bu Chedindog' buni turk tilida yozgan. Bu keyin kiril alifbosiga ko'chirilgan. Undan keyin bu hozirgi alifbomizga ko'chgan. Qancha odamni zahmati bor bu yerda. Kitob navis yo o'zgartiruvchi kitoblarni o'zi uchun qilmaydi. Sizi biz uchun qiladi. Alisher Navoiy
Afg'onistonda jumladan mamlakat o'zbeklar orasida hali ham yaxshi o'rganilmaganini bildirgan o'zbek yozuvchi va jurnalist Muhammad Olim Ko'hkan yoshlarga Alisher Navoiy kitobini bor-bor o'qishni tavsiya qildi. Siz yoshlarni va umuman olganda Afg'onistonda yashaydigan turkiy xalqlar jumladan bizning o'zbeklarimizni mana shu kitobni o'qishga va bor-bor o'qishga tavsiya etaman. Biz Alisher Navoiyni haligacha ham shunday lozim darajada tanimaymiz, bilmaymiz. Buni Navoiyni yaxshiroq bilish, tanish uchun Orol Sayib aytganlaridek, mana shu kitobni o'qish birinchida juda foydali va yetarli deb o'ylayman. Siz yoshlarga birinchidan tavsiya qilaman, bu kitobni olib bir marta emas, bir necha marta o'qisanglar foydadan xoli bo'lmaydi arholda. Marosimda so'zga chiqqan o'zbek yoshlardan Said Hannon Yusufi Afg'oniston davlatini mamlakatda o'zbeklar tili va adabiyotini rivojlantirish uchun amaliy qadamlar tashlamaganidan shikoyat qildi. Adabiyot sohasida, o'zbek adabiyoti sohasida, turkmancha adabiyot sohasida faoliyatlar davlat tomonidan hech bir qo'llanmab kelgan va shu ustozlarimizni fidokorligi, shu ustozlarimizni zahmatlari vasilasi bugun biz shu asarlarga egamiz va bugun o'zbekcha adabiyoti va turkmancha adabiyoti bu songa kelibdi. Va Hazrati Navoiyning kitoblariga qaraganda Hazrati Navoiyning eng katta bir o'zalligi, yovvijaligi insongaro bo'lmog'i, ya'ni umanizm bo'lmog'i Navoiyning. Navoiy inson taniydi, ya'ni Navoiy uni rangi nima, dini nima, mazhabi nima, qaysi tilga gaplashadi. Bu Navoiy uchun hech muhim bo'lmab kelgan. Birinchi marta Turkiyada nashr etilgan Alisher Navoiy kitobining o'zbekcha tarjimasi yaqinda o'zbek yosh va jurnalist Muhammad Hasan To'lqin tomonidan kiril alifbosidan arab alifbosiga o'girilib, Foryob viloyati volisi Said Anvar Sodot yordamida nashr etildi. Hasan To'lqin o'zbek yoshlarini kitob o'qish masalasiga jiddiy ahamiyat bermay kelayotganliklaridan nolidi. Men faqat bitta istagim bor. Bundan oldin ham biz mana shunday kichik, ayni holda muhtasham yig'in o'tkazib, o'g'ay onani ochilish marosimini oldik. Men hech bir yoshga guvoh emasmanki, bir kun menga aytgan bo'lsa, mana shu kitobni men o'qidim, mana bu narsasi bor ekan deb. Afsuslanaman buning uchun. Chunki bir kitob 2 yilga, 1 yilga, 3 yilga chiqadi, ammo birta shuni o'qishga qiziqmaydi. Holbuki davomiz katta, hamma o'zbek tilidan gapiradi, hamma tildan gapiradi, hamma adabiyotdan gapiradi. Bunday bo'lmasligi kerak. O'qish kerak. Hali shu kitob 2 yilga zahmat chekildi. Sotiladi, buni sotilishi qaysi gap emas. Buni men o'zim uchun qilmaganman. Agar o'zim uchun qilgan bo'lsam, shuni o'sha kirildan ham men bir o'qib bo'lsam, o'zimga kerakli narsani olishim nomumkin emas edi, olar edim. Men aytdim ki, haddaqalan biz Afg'onistonda, afg'onistonlik o'zbeklarda mana shunday kitoblar yo'q. Bu kitoblar mingta mundoq kitoblarni chop etilishi, mundoq kitoblarni nashr bo'lishiga katta ehtiyoj bor. Alisher Navoiy kitobining taqdimot marosimi so'ngida Afg'onistonning normi standart idorasi raisi doktor Naqibulloh Foyiq ushbu yig'inga keltirilgan mazkur kitobning o'nlab juldini sotib olib, yig'in ishtirokchilariga sovg'a tarzda taqdim etdi. Siz Orino xalqaro radiosi orqali samolyot dasturini tomosha qilmoqdasiz. Afg'oniston mustaqilligi 97 yoshga kirdi. 28-chi Asad mamlakat mustaqilligi bayrami mamlakat bo'ylab viloyatlarda nishonlandi. Ushbu bayram bu yil boshqa yillarga qaraganda farqliroq kutib olindi. Biz Samoil dasturida Mazor-i Sharif shahrida mustaqillik bayramiga bag'ishlab o'tkazilgan yig'indan mana bu lavhani tayyorladik. Marhamat, borib tomosha qilinglar. Vatan uchun cholib o'qidilar. Ozodlik va tinchlikka bag'ishlanib o'qiladigan kuy ichida mamlakat bayrog'i hilpiraydi.
Bular hammasi mustaqillik uchun. Afg'oniston mustaqilligiga 97 yil to'ldi. Bundan 97 yil oldin Shoh Amonullaxon va unga sodiq kishilar mamlakat mustaqilligini qo'lga kiritganlar. Bolalar mamlakat bayrog'i suratini yuzlariga chizdirganlar. Cholg'uchilar ohangidan tinchlik ovozi yangraydi. Barcha qiyinchilik va mushaqqatlardan yiroq bu yerda mustaqillikni kutib oladilar. Bugun osonlik bilan qo'lga kelmagan, balki bobo ajdodlarimiz ko'kslarni qalqon qilib bizga erkinlik armaxon qilganlar. Endi bizning navbat bu mustaqillikni asrashdi. Biz ham kelajak nasli uchun mustaqillikni armaxon berishimiz kerak. Haqiqatan Afg'oniston 1919-yilda mustaqillikka erishgan. Bugun mustaqil ekanligimizni unchalik o'ylamayman. Men Afg'onistonning kichik farzandi sifatida mamlakat mustaqilligini butun xalqqa tabrik aytaman. Tinchlik bizning yagona orzumiz. Milliy birlik hukumati bizga haqiqiy amniyatni ta'min qilishi kerak. Bu yerda o'zbek, tojik va hazoralik ustida gap ketmaydi. Bu yerda barcha bir sesu ovoz bilan milliy ohangda yakdillik qo'shig'ini kuylaydilar. Ushbu barnomani yo'lga qo'yganlarning so'zlariga ko'ra, milliy kuchlarning ish kuchlari himoyat etilishi zarur. Bular mamlakatda amniyat ta'min bo'lishi uchun fidoilik berganlari haqida so'z ketadi. Bizlar bu yerda mustaqillikni nishonlashdan alova mamlakatning amniyati va mudofaaviy kuchlaridan ham o'z himoyatimizni bildiramiz. Mazor Sharif shahridagi barcha harbiy kuchlar, jumladan milliy polis, milliy urdu, chegara polisi, ommaviy intizom polisidan minnatdor qilish zarur. Bular bizning amniyatimiz ta'min bo'lishi uchun kecha kunduz demasdan muboraza qiladilar. Bolalar vatan va ozodlikka bo'lgan ishqo aloqalarini mana bu taronani kuylash bilan bildiradilar. Hanuzgacha haqiqiy tinchlikni ko'rmagan go'daklar kelajak barqarorligi uchun sport qiladilar. Bugun amniyati kuchlar uchun eng muqaddas kun sanaladi. Chunki 28-asadda mamlakat mustaqilligini nishonlaymiz. Shuningdek, Afg'oniston jamhur raisi Muhammad Ashraf G'ani farmoni asosida Mazori Sharifda milliy kuchlar nomiga yo'lning oti qo'yildi. Bu yo'l rasman bugun milliy kuchlar otiga ochildi. Xonai Nur ta'limi markazining mas'ullariga ko'ra, bunday kunlarni nishonlash bilan o'quvchilarga zehniyat beradilar. Bunday barnomalardan niyat o'quvchilar mustaqillik bayramini hayotning birinchi hadaflaridan tushunishlaridir. Dasturimizga yana bir marta xush kelibsizlar. Bundan chamasi bir hafta oldin Afg'oniston jamhur raisi doktor Muhammad Ashraf G'ani ishtirokida mamlakat yoshlar parlamoni rasman ochib berilgan edi. Jamhur raisiga ko'ra, yoshlar bugun kelajak hukumatchilikni tajriba qiladilar. Yoshlar parlamoni afg'onistonlik yosh yigitlar kelajagi uchun ulkan ahamiyati borligi tilga olinadi. Marhamat, bu to'g'rida tayyorlangan lavhani ham ko'ringlar. Yaqinda poytaxt Kobulda yoshlarning namunaviy parlamoni tashkil etildi. Ushbu parlamon ishi jamhur raisi Muhammad Ashraf G'ani bayonoti bilan ochildi. Yoshlar parlamoniga Afg'oniston viloyatlaridan sayyohlar asosida namoyandalar qatnashganlar. Ulardan biri Mustafa Spand. Yoshlar parlamonini mamlakat yoshlarini demokrasi arzishlari bilan yaqindan tanitishi uchun milliy birlik hukumati tomonidan tashlangan asosiy qadam dedi. Unga ko'ra, ushbu parlamonda yoshlar mamlakatdagi mavjud muammolar, ayniqsa yoshlar ro'para bo'lib turgan masalalarni olg'a surib, ushbu muammolar hali uchun amaliy choralar ko'radilar. Afg'onistonga 3 daha jangdan sonra hanuzam Afg'oniston xalqiga va yoshlar xususan ijtimoilariga parlamon va demokrasi mafhumlar yo bojalar hanuzgacha vozib bo'lgan yo'q va hanuzgacha o'sha hadaf parlamon mardumga va yoshlarga vozib bo'lgan yo'q. Shuning uchun
دولت افغانستان دولت وحدت ملی تصمیم آلگن که طرح پارلمان جوانان یا یاشلر پارلمان طرحنه قلدو یوزگ آلسن بر هدف شو هدف بشقه هم بلال هده که مقاصد بشقنی هم تحقیب کسل مثلا بر مقصد برگه که توانمندسازلی یاشلر یاشلرده توانمند بلماغه پارلمان ایشلرگه بر مسئله ده آموزش جوانان مسائل تصمیم گیریگه بر مسئله بر مقصد ده و خصوصا همدن مهم هدف بو که اوشه محلی مشکل لرده ملی تزتماغ، ملی قلماغ، محلی مشکل لرده ملی قلماغ بر هدف اساسی که پارلمان جوانان و تستور ولایتن اعزالره با و تستور ولایتن ملی محلی مشکل لرده جمع قماغ و به شکل محلی برگرد پارلمان جوانان طریق دن وزارتخانه مربوطه اگر پیشنهاد قلماغ هدف اساسی پارلمان جوانان دن صحبت داشت یاشلر پارلمانی جمهور رئیس تماندن آچلشه مملکت یاشلرنه ملی بلیک حکومتنه یاشلر تقدیرگه بی فرق ایمسلیگنه اثبات لایده دیده. این حالده او افغانستان یاشلرنه کلجکه امیدوار بولشلره مهملیگنه علاهیده تاکید لایده. جوانان بخشیگه تا هنوز یگیتلر بخشیگه یا یاشلر بخشیگه تا هنوز ایش کم بولگنیده و بو بر کوب بر پروسه موفق و بر پروسه ای که باید بزله امیدوار بسایی خصوصا قشر یاشلر قشر بندن امیدوار بسایی بونو چون که بو پروسه گه فعلا تا جایی که بزله حس قلاتی دولت حکومت و عدت ملی کوب ارزش قایلده افتتاسدن شروع تا وزور رئیس جمهور افتتاسگه وزیرلر حاضر بو موقع استجواب وزیرلر همچنان میمانی که جناب جمهور رئیس بزلند عموم پارلمان جوانانگه وعده برگن و ارزش برگن من فکر قلمان که بندن نره افغانستانگه یگتلرگه کپراغ ارزش برلده و بو حس بلگن که یگتلر قلال عدلت یخش تصمیم آسله قلال عدلت که برنامه تزد ساله قلال عدلت که بشقه وشن نسل سابقدن بهتر راقش لسله و پاکیز راقش لسله بونو چون پارلمان جوانان من نظر میدن یخش بر فرصت و یخش بر امیدوارلی آیندگر بامیالی حسین رضای بندن و نایالدن باسکلده سیار کتابخانه تاسیس قلگن ایده. او مذکر کتابخانه بلن ولایتنین بطون تومنلرده بارب بلالرگه کتاب ترقاته برگن. جناب رضای یقنده شمال بلخ ولایتگه سفر قلب بلاغتگه یدمگن گدگلرنه یقندن کزاتب کتاب ترقاته برگن. بو حقته هم برگزار تهلگمز. مرحمت کورینگلر. کتاب و بالالرگه عشق بولگن کشینینگ ایاغه بامیاندن مزار شریفگه تارتلده. بامیانلیک صابر حسیننینگ بالالر و کتابگه بولگن عشق اونینگ ایاغنه قطار ولایتلرگه تارتگن. حسین بلاغتگه یتمگن مکتب اوقوچلره بلن یوزمه یوز ملاقات قلب اولرگه کتاب ترقتگن. بامیانلیک اوقوتوچه صابر حسین بندن اون آی آلدن بامیانده سیار کتاب خانه تحسیس قلگن اده. باسکلده تحسیس اتلگن کتاب خانه بلن هنوزگچه بامیاننینگ برقنچه تومنلرگه بارب بالالر بلن اوچرشگن. حسین کنیکچه مزار شرب شهرگه کلگن. بو حرکتتن اساسی نیت بالالر ایچیده کتاب اوقش و مطالعه قلش مدنیتنه رواجلنترش بولگنلگین ایتده جناب حسینی. دستلب افغانستانلی گودکلردن معین تعریفمز بولشه کرک. بالالر جمعیت، اوی، مکتب و کوچکویده موجود قینچیلیکلردن اذیت چکدیلر. بونین اساس سببی ایسا بالالرده معلومات همده سواد بولمگنلیکدن گلیب چیقادی. بالالرگه کتاب یتکزیب بریشدن برینچی نیتیم اولر چکادیگن رژنی آزایتیریشدیر. شونینگدک کتاب اوقیش مدنیتینی رواجلنتیریش. کورنیشچه بالالر بویرده سفته تروب کتاب قولگه کرتشنه انتقلیک بلن کتدیلر. بالالر حیات کچره دیگن منطقه لرده کتاب و کتاب خانه یقلگینه تلگه آلدیلر. مکتبگه بارش یاشیگه یتمگن مذکور گودکلر ترلی صورتلر چیزیلگن کتابلرنه قولگه کرتش بلن لبلرده کلگه پیدا بولده. بز حیات کچره دیگن یرده کتاب خانه بولشه
kerak kitobxona bo'lmagan holda biz kitob o'qishimiz mumkin emas. Tengdoshlarimdan iltimosim shu, kitob o'qib kelajakda bir narsa bo'lsinlar. Men juda xushman. Bizga kitob beriladi. Kitobni o'qiyman. Yaxshi yozish va o'qishni o'rganish uchun bu kitob menga katta ko'mak qiladi. Sobir Husayn o'zi bilan chamasi 100 jild kitob olib kelgan. Bu kitoblarning asli mavzui bolalar saviyasiga bag'ishlanib yozilgan. Husayn ba'zi bir nodavlat idoralar hamkorligi bilan Bomiyon viloyatida hanuzgacha 5 kitobxona ta'sis etishga muvaffaq bo'lgan. U mamlakatning boshqa viloyatlarida ham kitobxona ta'sis etib, butun viloyatlarga safar qilib, bolalarga kitob tarqatib berish niyatida ekanligini izhor qilgan. Orina xalqaro darozining hurmatli tomoshabinlari, barnomamiz uchun ajratilgan vaqt ana shu yerda o'z nihoyasiga yetib boradi. Yana bir haftagacha sizlarni ulug' tengri tolaga topshiramiz, ammo barnoma haqida fikr va mulohazalaringiz bo'lgan taqdirda 0800 150 195 raqamli telefonga qo'ng'iroq qilinglar. Yana bir haftagacha tinch va amon qolinglar. Bye.